Minnat qilish qanday bo'ladi? Yaxshilikni eslatish qanday bo'ladi? Masalan, Usmon roziyallohu anhu shahid bo'lishidan oldin uni o'ldirmoqchi bo'lganlarga o'zining ummat uchun qilgan yaxshiliklarini va fazilatlarini eslatdi. Qaysi o'rinda eslatish joiz va minnatga kirmaydi? Bismillah va salatu vassalam ala rasulillah va ba'd. Bu narsa o'rniga qarab bo'layotgan narsa. Ya'ni o'sha narsa bu amr ma'ruf nahi munkarga olib kelayotgan eslatish bo'lsa minnatga kirmaydi bu. Bu holatdan kelib chiqib o'zi bilinadi. Esingdami men falon narsa qiluvdim, ustoz narsa qiluvdim. Masalan bir ustoz shogirdiga aytadi, esingdami men senga shuncha narsa o'qituvdim. Ya'ni maqsadi nima buni aytishdan? Isla o'sha o'qiganlaringni degani. Yoki bo'lmasa esingdami men falon narsa qiluvdim degani, meni sen qadrimni bilgin degani. Ya'ni sen noto'g'ri ish qilyapsan hozir. Usmon roziyallohu anhuni o'ldiramiz deb odamlar u kishiga har xil tuhmatlar qilgan paytda o'zini qilgan ishlarini Rasululloh sollallohu alayhi vasallam kim agar Jaysul Usrani ta'minlab bersa u uchun jannat bo'ladi deganliklari, undan keyin bugungi undan keyin Usmonda nima qilgan bo'lsa zarar qilmaydi unga degan gaplari va Beru Rumani masalan olib vaqf qilib qo'yganliklari unga jannat bo'ladi degani yoki Usmon jannatda degan gaplari va bay'at nimasida Hudaybiyada Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Usmonni elchi qilib turib Makkaga yuborgan, agar Usmondan ko'ra avlo odam bo'lganda edi boshqani yuborgan bo'lardilar Rasululloh. Bu narsalarni aytishligiki, sizlar bilinglarki, kimni hozir o'ldirmoqchi bo'lyapsizlar, kimga isyon qilyapsizlar, shuni bilinglar degani bu. Mana buni maqsadda aytilinadi. Bu minnat hech qanday minnatga aloqasi yo'q narsa bu. U minnat degani bir odamga o'zini yaxshiligini eslatib, uni yuzini yerga qaratish uchun aytilgan narsa. Uni o'ziga muttaham qilishlik uchun aytilgan narsa minnat bo'ladi. Ammo odamga amri ma'ruf nahi munkar bo'lsin uchun gapirilgan gaplar bu holatiga qarab chiqarilayotgan narsa. Usmon roziyallohu anhuni holatini agar yaxshi o'rganib qarasa, hech qanaqangi bir minnat bo'lmaydi bu. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ansorlarni alohida bir chodir tagiga yig'ib gapirgan gaplari, sizlar eslaringdami bir paytlar adashib yurgandilaring, Alloh taolo men sababli sizlarni hidoyat qildi. Eslaringdami sizlar firqalanib bir-birlaringni o'ldirib turgan paytlaringda Alloh men sababli sizlarni ittifoq qilmadimi? Kambag'alli deylar, men sababli boy bo'lmadilaringmi? Deb gapirganlarida hamma jim bo'lib qolgan, javob bermaysizlarmi deganlar. Shunda minnat Alloh va Rasuliga degan ansorlar. Ani bu Rasulullohni aytgan gaplari men sizlarga shuncha yaxshilik qildim degani emas bu. Sizlar Allohni ne'matini eslanglar degani. Men sababidan, men orqali Alloh taolo sizlarga nimalar berganligini eslanglar degani. Shuning uchun ansorlar hammasi bir ovozdan Alloh va Rasuliga minnat bo'ladi, biz minnat qilmaymiz degan. Qila olmaymiz degan. Xullas, ya'ni bu minnat degan narsa shundayki, minnat bu birovni o'ziga mustar qilishlik uchun, ali yuzini yerga qaratish uchun, o'ziga tobe qilib olishlik uchun, o'zi maqtanishlik uchun aytilgan narsa bu minnat bo'ladi. Ammo amr ma'ruf nahi munkar ko'rinishidagi minnat yaxshiliklar sanalinsa, bu panda nasihat va eslatma bo'layotgan bo'lsa, men senga shuncha narsalar qilib berdim, men shuncha narsalar qildim degan narsalarda minnat uchun emas, bu unga ne'matni eslatish ma'nosi, amr ma'ruf nahi munkar ma'nosi bor bo'lgan narsaga eslatishliklar bu minnat deyilmaydi. Allohu alam.